Assalomu alaykum va rahmatulloh. O'tgan haftada diniy ma'rifiy sohada turli tadbirlar, tanlovlar, xalqaro anjumanlar bo'lib o'tdi. Ana shu xabarlar va boshqa yangiliklarning qisqacha sharhi bilan tanishtiramiz. O'zbekiston delegatsiyasi xalqaro forumda muvaffaqiyatli qatnashdi. Eng ulug' g'oyamiz jaholatga qarshi ma'rifat. Yil imomi 2024 ko'rik tanlovi o'tkazildi. 100 dan ziyod xonadon egalaridan xabar olindi. Qoraqalpog'istondagi imom va hojilar ma'naviyat targ'ibotida faol. O'zbekistonlik qori xalqaro Qur'on musobaqasida qatnashmoqda. Yosh diniy soha xodimlari bilan dildan suhbat. Birinchi kurs talabalari fatvo markazi faoliyati bilan tanishdi. Har bir xonadonga ziyo kirib borsin. Ma'naviyatchiga aylangan hojilar. Imom xatiblar ishtirokida navbatdagi sayyor yig'ilish bo'lib o'tdi. Marvaridlar shodasi kitobi taqdimoti o'tkazildi. Diniy idora vakili xalqaro anjumanda ishtirok etmoqda. Endi shular haqida so'z yuritamiz. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar hazratlarining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida Rabiul Avval Mavlid oyi munosabati bilan e'lon qilingan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam haqlaridagi sizni sog'indim yo Rasululloh, Rasulullohning hazillari, Rasulullohda go'zal o'rnak bor. Rasulullohni sevaman deymiz-ku, lekin amalda mavzusidagi ma'ruzalari internet tarmog'ida keng tarqalib, ko'plab mu'min musulmonlar manfaat olishiga xizmat qildi. Rasulimiz alayhi salatu vasallamni sevishlik haqida, u zotga muhabbat qilishlik haqida juda ham ko'p gapiramiz. Mana shunday gaplarni gapirganimizda ba'zilar nima uchun bunchalik darajada Rasulimiz alayhi salatu vasallamni sevishimiz kerak degan savolni berganlar ham bor. Alloh o'zi kechirsin. Axir payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni sevishlik uchun siz chegara ko'rsatib bera olasizmi? Qanday qilib sevmaylik azizlar? Aslida biz har qancha payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni sevishlikni, u zotga muhabbat qilishlikni da'vo qilsak-da, Rasulimiz alayhi salatu vasallam bizlarni sevganchalik biz u zotni seva olmaymiz. 20-21 sentyabr kunlari O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Muhammad Olim domla Muhammad Siddiqov Moskva shahrida bo'lib o'tgan tinchlik yo'li, muloqot birgalikda uyg'un yashashning asosi sifatida 20-chi xalqaro musulmonlar forumida ishtirok etdi. Unda so'zga chiqqan notiqlar musulmonlar birdamligi, davlat va din munosabatlari, konfessiyalar aro muloqotni rivojlantirish, diniy bag'rikenglik, zo'ravonlik va terrorizmga qarshi birgalikda kurashish kabi mavzularda chiqishlar qildi. Safar davomida Muhammad Olim domla Muhammad Siddiqov mamlakatda din va jamoat arboblari bilan samimiy muloqot o'tkazdi. 24 sentyabr kuni O'zbekiston musulmonlari idorasi raisining o'rinbosari Zayniddin domla Eshonqulov O'zbekiston xalqaro islom akademiyasida Shayxontohur tumanidagi Shayxontohur o'rda Jangoh mahallalari fuqarolariga jaholatga qarshi ma'rifat mavzusida ma'naviy-ma'rifiy suhbat qilib berdi. Mazmunli ma'ruza davomida farzandlarni yod g'oyalar ta'siridan saqlash, ularni qadriyatlarimizga mos ravishda sog'lom e'tiqodli qilib tarbiyalashda har bir ota-onaning o'rni muhimligi borasida fikr-mulohazalar bildirildi. 25 sentyabr kuni Xorazm viloyatida yil imomi ko'rik tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Unda Xorazm viloyati bosh imom xatibi Xayrulloh domla Abdullayev, imom Faxriddin Arroziy o'rta maxsus islom bilim yurti mudarrislari hamda bir qator diniy soha vakillaridan iborat hakamlar hay'ati tanlov ishtirokchilarining bilimlarini munosib baholab bordi. Yakuniy natijalar bo'yicha Bog'ot tumanidagi Mirhoshim bobo jome masjidi imom xatibi Ollabergan domla G'oyib birinchi o'rinni qo'lga kiritib, tanlovning respublika bosqichiga yo'llanma oldi. Bunday tanlov Surxondaryo viloyatida faoliyat yuritayotgan imom xatiblar o'rtasida ham bo'lib o'tdi. Unga ko'ra Angor tumani Namoz Hoji bobo jome masjidi imom xatibi Qulmirza domla Xushboqov birinchilikni qo'lga kiritib, respublika bosqichiga yo'llanma oldi. 25 sentyabr kuni poytaxtimizning Olmazor tumanidagi Islomobod jome masjidida O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Zayniddin domla Eshonqulov, Toshkent shahar bosh imom xatibi Abduqahhor domla Yunusov, imom xatiblar hamda shu yil haj safariga borib kelgan hojilar ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Shundan so'ng tumandagi ehtiyojmand oilalar xonadonlariga kirilib, ulardan xabar olindi. Imomlarimiz poytaxtimiz mahallalariga chiqib, hojilar ishtirokida xonadonlarga kiryaptilar. Yoshlar bilan suhbatlar o'tkazilib, ularga tinchlikning qadriga yetish, shukronalik bilan yashash, har xil aqidasi buzuq kimsalar tuzog'idan ehtiyot bo'lish zarurligi haqida tushuntirish ishlarini olib borishdi. Qoraqalpog'iston musulmonlari qoziyot qozisi Bahromaddin domla Razov yordamga muhtoj oilalar holidan xabar olish, ularga moddiy va ma'naviy yordamlar berish maqsadida Tahiyatosh tumaniga tashrif buyurdi. Tashrif davomida tuman bosh imomi Rafaddin Omirzokov bilan birga tumandagi masjidlar sharoiti, obodonlashtirish ishlari bilan yaqindan tanishdi. Masjid qavmi va nuroniylar bilan yurtimizdagi islohotlar va soha
sohaga oid masalalar atrofida suhbatlashdi. Shuningdek, shu kuni Bahromaddin domla Tahiyatosh tumanidagi hojilar va imom xatiblar bilan birgalikda tumandagi Saraykol mahallasida istiqomat qiluvchi imkoniyati cheklangan insonlar holidan xabar olib, ularga oziq-ovqat mahsulotlari hadiya qildi. 2024-yil 25-27 sentyabr kunlari Bishkek shahrida Qirg'iziston musulmonlari idorasi tomonidan 4-chi xalqaro Qur'on tilovati musobaqasi o'tkazilmoqda. Nufuzli musobaqada dunyoning 30 mamlakatidan kelgan eng mahoratli qorilar chiqishini islom olamida mashhur bo'lgan katta qori ustozlardan iborat hakamlar hay'ati baholab boradi. Mazkur musobaqada Ko'kaldosh o'rta maxsus islom bilim yurti 3-chi bosqich talabasi Abdulhay Qori Hasanov ishtirok etmoqda. Namangan viloyati bosh imom xatibi Musoxon domla Abbosiddinov yosh diniy soha xodimlari bilan dildan suhbat qurib, ularning fikr-mulohazalarini tingladi. Musoxon domla o'z nutqida yurtimizda yoshlarga berilayotgan keng imkoniyatlarni so'zlash barobarida yosh soha xodimlarini kasb mahoratlarini doimiy oshirib borish, o'z ustida muntazam ishlashga chaqirib, bugungi davr bilan hamnafas bo'lish, zamonaviy ilm-fanni puxta egallash va axborot texnologiyalaridan unumli foydalanish zarurligini uqtirdi. Uchrashuv so'ngida ishtirokchilarga O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar hazratlarining yoshlarga nasihatim kitoblari tarqatildi. Toshkent Islom institutining 1-kurs talabalari prorektor Tohir Evadullayev va bo'lim xodimi Rahmatulloh Oltinboyev hamrohligida O'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi fatvo markaziga tashrif buyurdilar. Institut talabalari fatvo berish jarayonini amaliy kuzatib, ustozlardan ilmiy tavsiyalar oldilar. O'zbekiston musulmonlari idorasi Toshkent viloyati vakilligi binosida O'zbekiston musulmonlari idorasi Shamsuddinxon Boboxonov nashriyot matba ijodiy uyining Hidoyat va Mo'minalar jurnallari hamda Islom nuri gazetasiga 2024-yil obuni targ'ibotida faol qatnashgan imom xatiblarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda mazkur nashrlarga 2025-yil uchun obunani uyushqoqlik bilan tashkil etish, har bir xonadonga ziyo va ma'rifat kirib borishi zarurligi haqida fikr-mulohazalar bildirib o'tildi. Tadbir so'ngida obuni targ'ibotida faol qatnashgan imom xatiblarga nashriyot matba ijodiy uyining sovg'alari topshirildi. 24 sentyabr kuni Jizzax viloyati bosh imom xatibi Mehmonxon domla Jabborov Zomin tumaniga tashrif buyurib, bu yilgi hojilar bilan yig'ilish o'tkazdi. Talab va takliflarni eshitdi. Shu kunning o'zida Mehmonxon domla hojilar bilan boquvchisini yo'qotgan oilalar va nogironligi bo'lgan oilalar hamda ajrim yoqasidagi kam ta'minlangan oilalar holidan xabar olib, ularga ko'mak berishda ishtirok etdi. Sirdaryo viloyati bosh imom xatibi Habibulloh domla Zokirov viloyati faoliyat yuritayotgan shahar va tuman bosh imom xatiblari ishtirokida navbatdagi yig'ilish o'tkazdi. Unda masjidlar faoliyati, kuzatilayotgan kamchiliklarni bartaraf etish, aholi bilan ishlashni yanada jadallashtirish kabi bir qator masalalar muhokama qilindi. 26 sentyabr kuni poytaxtimizdagi Shayx Zayniddin jome masjidida Marvaratlar shodasi kitobining taqdimoti bo'lib o'tdi. Qur'oni Karim tilovati va xayrli duolar bilan boshlangan tadbirda so'zga chiqqan notiqlar yurtimizda ayol-qizlarning ilm va ma'rifatini yuksaltirish, ularning salomatliklarini yaxshilash va yosh qizlarni ta'lim-tarbiya olishlari uchun munosib shart-sharoit yaratish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z yuritdilar. Tadbir davomida kitob muallifi, Hanafi fiqhi olimi, dinimizga ko'p yillardan buyon xizmat qilib kelayotgan fazilat Shayx Saloh Muhammad Abulhojning tadbir ishtirokchilariga yo'llagan video tabrigi namoyish etildi. Mazkur kitobni tarjima qilishda ishtirok etgan olimalar va Xadijai Kubro madrasasi ustozlari jamoasiga minnatdorlik izhor etildi. Shu kunlarda Amman shahrida Iordaniya Vaqf va Islom muqaddasotlari ishlari vazirligi tomonidan Islom dinining tinchlik, bag'rikenglik, mo'tadil din ekani va uni har qanday zo'ravonlik, kuch ishlatish, toqatsizlik kabilarga qarshi ekanini o'z ichiga oluvchi Amman risolasining mohiyatiga bag'ishlangan 45-chi ilmiy amaliy seminar bo'lib o'tmoqda. Anjumanda Iordaniya Vaqf vaziri Xolili, Iordaniyadagi qirol Abdulloh II nomidagi institut rektori doktor Abdusattor, Iordaniya bosh muftisi Ahmad Hasanot, Iordaniya qirollik huzuridagi Quddus ishlari qo'mitasi a'zosi doktor Muhammad Sidr hamda O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo markazi bosh mutaxassisi Saidjamol domla Masaitov o'z ma'ruza va suhbatlari bilan ishtirok etmoqda. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz mana shulardan iborat edi. Alloh taolo barchamizni xayrli ishlarda bardavom qilsin. Muborak Mavlid oyini salovat va durudlar bilan o'tkazishni barchamizga nasib aylasin. O'zbekiston musulmonlari idorasi matbuot xizmati. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.